Hey yo, hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Leon Gaming. Bugungi videoga xush kelibsizlar. Bugungi videoda sizlar bilan birgalikda I am Cat o'yinini nusxani ko'ramiz. Bugungi videoda bizlarni nimalar kutyapti, nimalar kutilmayapti. Albatta buning barchasini video davomida bilib olamiz. Shunday ekan, ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, chunki men bugungi videoni boshladim. Xo'p. O'yinga kiryapmiz. Xo'sh, загрузка bo'lyapti. O'zinglardan so'rasak agar nima gaplar olamda, nima nimalar bo'lyapti, maktabda qalay, o'qishlar qalay, ishlar qalay, hammasi zo'rmi, chiki chikimi, yoryapsizlarmi? Xullas, mana bu yerda "Fall asleep" deydi. Bu xullas anavi sizlar so'ragan nima edi anavi? Mana o'yinni so'ragandinglar-ku, oti nima edi shu o'yinni? I am Security, xullas o'sha kompaniyami chiqargan o'yin bu yana. Yomon, dim yomon o'yinga o'xshayapti. I am Cat deydi. Xo'p. Biz mushuk bilan maksimal vazifamiz bugun sho'xlik qilish. Yo, yo, Chijo, qoch. Yo. Ko'rasan, bug'uni ko'ryapsizlarmi? Ko'rasizlarmi? Bugunning uyida bugun sho'xlik qilamiz. Maksimal darajada. Quturamiz. Yo'qol. Basharang ko'rgin, qoch. Men ketdim. Nima bu? Ha, reklama ko'rish kerak ekan. Sassa, bizga reklama ko'rmasdan oladigan narsamiz yo'q, ha. Nima bo'lar ekan? Pip pip. Voy voy. Va, mazamiz qochirdi opa. Tova bilan yeverdi. Yo'q. Qanday yaxshilik, yaxshi emas bu akalar. Sizlarga tavsiya qilaman, tova bilan mushuk urmanglar. Voy, opa yomon-u. Tovoni olib kelib mushukni kallasiga bitta urdi. Yo'q. Qo'shnisini mushugi bo'lsa ham bir gap edi. Qo'shnisi nima deydi? Kitoblarni, задание, kitoblar tushirish bicha bo'yicha kitoblarni tushirishimiz kerak ekan. Qani, qani xolamiz qani? Xolamizni uramiz, давай. Yo. Poyga qilsak bo'lar ekan. Ha, reklama ko'rish kerak manimcha. Bani bobom Murod. Qani xola? Давай tepaga chiq. Yomon sakirar ekan lekin tepaga. Yo'q shu. Tak, tepadan mana biz qidirgan narsalar. Ya. Maksimal darajada pastga otamiz. Xo'p. Yaxshi. Sen buni o'dalaring, sen yordang deyapti. Xullas, vazifamizni sezganinglardek mushukni ishini qilishimiz kerak. Mushukni maksimalniy narsalarni to'zg'itib, yoyib, u bu qilib. Ya. Yostiq qilamiz. Opa! Yaxshi, ko'rdinglarmi? Sizlarning ham mushuginglar shunaqami? Yo shunaqa sho'xliklar qiladimi? Bunaqa joylar ham bor ekan. Ti. Bu yoq qo'shniga o'tib bo'lmas ekan, afsus. Bo'lmasa qo'shnikiga kirayman. Tak, ana yerda yana chor bor ekan. Давай chorlarni yoramiz. Tak. Yaxshi. Ana yerda bor. Keyingilar qayerda ekan, a? Topamiz, topamiz, ularni ham topamiz. Hammasini topamiz. Yo'q shu. Yordam. Kubok bor ekan, kubok. Xolani eng yoqtirgan narsasi kubok. Kubogini давай, давай. Kubok. Давай. Baletdan olganmi? Da, oqqush baletidan olgan ekan. Hali. Aziz aka, siz mushukni emas, itning ishini qilyapsiz deyapsizlar. Bilaman, bilaman. I am sorry, endi nima qilay? Mani vazifam shunaqa. Так. Moles, xoles, moles, foles deydi. Bu eshiklar ochilmas ekan, afsus. U baliq. Fuuu. Давай ochil. Yo'q, ochilmas ekan. Sassa ochilmas ekan. Давай. Necha ochko? Так. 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 Astakan nima qarab, nimaga bunaqa vahshiy deyapsizlar? Yaxshi. Su. Ya. Ah, avval qaytadan. Biz tepaga chiqib. Ya, xola kelyapti. Xola uyg'ondi. Mushuklar ko'rsatuvi. Iya. Fan fan fan. Fan fan fan. Nima? Normalniy bo'laver. Boshqa kanal ko'ramiz. Menga yo'q. Kim bu endi, senmi? Yaxshi, yaxshi. Zo'r, zo'r, zo'r demayman. Yo'q, просто. Nima bu? U ko'rdingizmi xola? Men ham shunaqa chalib bilaman. Men bu asli, men xola, bu menman. Ko'rdingizmi? Shunaqa daraja mashhurman, endi eplab bo'lib ketganman-da. Ko'ryapsizmi, ko'ryapsizmi? Endi bunisi men emasman lekin. Boshqa kanalda olib ko'ring. Xola uxlab qoldi. Turg'izamizmi? Turing xola, turing. Uxlamang. Uxlamang. Ertaga bordik. Xola, ye. Xola narsa. Давай, давай. It's a ya. Ha, yo'q, bo'lmas ekan xolani. Yaxshi otilmas ekan, tak. Reklama chiqdi, yo'q. Xola yana oldi. Yo'q. Qoch. Yeah, ha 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 ha. Nyo for me. For me. Now. Nima? Nima? Normal bo'laver. Haliyam. Ko'rdingizmi? Ko'rdingizmi? Dash shu sizdan zo'r. Moshina olgan, moshinasi bor, vashi eplab bo'lib ketgan sikik. Sizchi faqat uyingizda yotasiz. Ishlasangiz bo'lmaydimi? Eh. Otkaz. Menga itlar yoqmaydi. Otkaz, men mushukman. Ikkita kanalmi? Yo'q. Qani qani? 60 deydi. O'ynang, o'ynang, xola. Ko'ramiz. Yo. Qo'lda pulti bor ekan. Yo. O'zi yordam deb o'ylabdi. Nol. Nimani ko'radi endi? Uxlab ham qoldi. Yo, bani Bobomurod. Mayli xola, turavering, men aylanib kelaman. Bu meni uyimmi? Och, och, nidaki kart deydi. Kart? What the heck, bro? Qanaqa kart? Men erta zadaniyani bajarsam. Zadaniya bor ekan endi. Hozir bajaramiz, yoramiz, yoramiz. Keyni ham olamiz, boshqasini ham olamiz keyin. Yoramiz, qoqamiz. Buning uchun lekin internet kerak ekan. Afsus, afsus. Baxtga qarshi mani ham megabaytim qolmadi. Mayli, balki keyingi video, balki o'yindan sindirib bo'ladimi lekin? Yo'q, bo'lmas ekan. Demak, mini o'yinlarda shunaqa. Xola nima qildi? Mini o'yinlar bor ekan, shunaqa. Mana buni ochib bo'lar ekan. Ana uni ham internetda yozsa, mana buni ham ishlasa bo'lar ekan. Stadion bor ekan. Tashqarida hali ishlar qilsak bo'ladi, ha? Может-da. Ha, o'zimni ovqatimni o'zim solib yesam bo'lmaydimi? Okey. Ovqatim qolmadi. Suvim ham yo'q. Yo'q, parasita vahshiy hol ekan. Ko'rdinglarmi, menga suv qo'ymagan. Suv olib keladi. Menga suv olib kel. Talab qilamiz, ketdik. Давай. Давай, слава пацана. Давай, давай, давай. Буду, буду. Так, xo'p, давай xoladan talab qilamiz. Bu aka. Menga suv olib kel. Давай. Suv. Suv ber dadam. Menga suv ber. Yo'qlab qoldi bu. Suv ber. Menga suv ber. Menga suv ber. Yo'q, o'lib qolmadimi? Ancha bo'ldi sabab turmaganiga. Menga suv ber. Menga suv ber. Men hozir turadi, ya turadi. Qachon o'chirib qo'ysa bo'lmaydi? O'chirib qo'yingda. Suv ber menga. Yer, серьезно nimadir bo'ldi bunga. Ancha paytdan beri turmadi. Sekin surib emas. Sekin sirpansa ham bo'laveradi manimcha. Yo'q. Ha? Yo'q. Manga suv. Manga suv ber. Suv ber menga. Yo'q. Yoniga shuni olib borsak bermasmikin, ha? Suv bermaysanmi? Bermaysanmi? Aniqmi? Ye. Shokiri bor ekan. Bermaysan, aniq. Mana! Suv bermaslikdan oqibati bu. Ko'zoynakni olsa bo'larmikin desam bo'lmas ekan. Seni короче Mamitga solib qo'ymoqchi edim, bitga ham sig'mas ekan, afsus. Endi o'zimiz suv qidiramiz. Endi mana shu suv to'ldirib olsak bo'lmasmikin? Voy! Nimaga biz tusha olamiz shunda lekin? Ana u tushdi, lekin biz tusha olmaymiz. Nimaga bunaqa? Iya. Mani ko'rishganmi? Mani ko'rishganni ber. Olsa bo'ladimi? Yo'q. Ber ko'rishganni. Qani. Ha, sana iflos. Mana ko'rishganni ber. Qani u? Mani ko'rishgan. Mani jonimni. Man bu. SpongeBob degani uyu. Da, o'sha. Sen o'shamu, sen o'shamu. Pech. Pech. Buni yoqsa bo'ladimi? Da bo'larkan. Lekin isimayapti. Biz o'lamizmi? O'zimizga o'zimiz ovqat tayyorlaymiz. Uy, ha, teskari bo'lib qoldi. Qizib turgan holda olib borib bo'lmaydi. Ha, biroz to'g'irlab qo'yamiz, a. Mana shunaqa qilib qo'ysa bo'ladi, a. Hop. Ye. To'g'irlab buni olamiz. Ye. Ну, manimcha normal bo'ldi. Endi navbatdagi o'zimizga tayyorlayotgan olib borib qo'yaylik, a, xonam ovqat pishirmaydi shekilli. Xoladan umid qilmaymiz. Так. Xola, sabr qisib turing. O'zim uchun o'zim ovqat tayyorlayapman. Ha, u sizniki bo'lsa kerak, manimcha meniki emas, bu katta ekan. Men katta unaqa qilmayman. Qaysi tanlasa ekan? Manimcha mana shu zo'r. Burchlar bor ekan. Да. Так. Nega to'g'ri qilmayapti bu? Yo'q. Manda ayb yo'q. Sanda ayb. Menga ovqat bermagansan sen. Sassi. Ye. Buni qo'y. Buni ol. Xolasi qisib turing biroz. Ha, buning uchun ham reklama ko'rish kerak. O'zi nima uchun reklama ko'rish? Lekin buni nonni ham olib bo'lmasa kerak manimcha. Nima? Men o'zim uchun o'zim ovqat tayyorlayapman eslichi. Yaxshi. Bir og'iz yordamlashaylik bitta, bir og'iz yordamlashaylik deya. Xolodilnik ochish. Voy, aytdim hamma narsa uchun kerak dedim. Dash manimcha bu o'yinda chichish uchun ham manimcha ko'rish kerak reklama. U shunaqa o'ylayapman ekan. Atay shunaqa manimcha. Dash chichish uchun ham reklama ko'rish. Voy. Yursa kerak ham. Kuyib kuyib ketdi. Kuyibdi, xola qaramagan. Qaramagan sassi. Xolani deb emas. Hammasiga xola aytdi. Aslida o'z qo'yingiz deyapsizlar. Endi to'g'ri, men qo'ydim endi. Bari xola ham qarash kerak-da. Qarash kerak-da. Mana buni o'chirib qo'yamiz. Gaz isrof qilmaymiz. Tak. O'zimiz uchun sosiska qo'yamiz. Давай bundan qo'yamiz. Nolakani pastda knopka lekin qiziq qilib turibdi boyadan beri. Ha, yo'q. Perfect. Mahsulotlarga do'st ochildi. Voy, xola keladi endi. Ha, o'zing qaramagandan keyin men nima qilay? O'zing qaramagandan keyin men nima qilay? Sassi. Yo'qol. Bajarang ko'rsin. Tak. Planshetga qo'yam. Buxanka. Buxanka. Balki keyingi videoda keyingi videoda eplasam tosterlardan foydalanamiz. Da, buncha internet kerakda, sassi internet megabayt mana shu kunda to'xtab qoldi. Nimaga bunaqa bo'ldi? Mayli, necha. Tak. Va yana qorayib. Bunga qarab turish kerak shekilli. Xola, men sizga. Siz uchun maxsus. Shokolad qo'shilgan. Qorayib anavi bo'lib ketgan deb o'ylamang. Shokoladli, шоколадный, да. Шоколадный, да. Nonni oling. Aziz aka, non normalmi desalar, да, normal. Normal. U bitta yo'q. Bodring. Bitta bodring. Ha, bu pichoq bo'lar ekan. Tak. Mana shu o'rtadan. Ha, yana sunnat qilib bo'lsa bo'lmaydimi? Bir marta sunnat qilinadimi? Sosiska lekin yomon ko'p kuydi deyayotgandimi? Yana kelasiz. Yappani papamrod. Qarab turish kerak, a? Manimcha bo'ldi deb qoldi. Bitta non tayyor. Yakalbatdan deyotamiz. Da, bu ham pishdi, zo'r bo'lib pishdi. Men pazandaman, men yoraman, ko'rdinglarmi? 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 Dim yomon. Tak, endi bundan qo'ydik, bundan qo'ydik. Pomidor. Sabzi, pomidor va pomidor. Sabzi kerak emas. Sabzi kerak emas. Bodring bor ekan, sabzi kerak emas. Buni olamiz. Pichoqni olamiz. Tak. Mana shunday bo'lsa qanaqa bo'lar ekan? To'rtga bo'lindi. Da. Sal qoldi. Bodring. Bodring aka zo'rmi desalar, da. Da, normal, normal. Hidi chiqib ketdi, mana. Tak. Yo'q. Ya. Ya. Tak. Buni olamiz va bizni perfect tovamiz pishishiga sal qoldi. Sanoqli soniyalar qoldi. Tak, buni chiroyli qilib endi tarelkaga tuzish kerak, a? Da. Shu yerda bitta tarelka qo'yamiz. Tarelka kerakmikan, a? Tarelkamikan? Mayli. Tarelka bo'lsa tarelka. Tarelka lekin teskari turyapti bu. Manimcha men bunga qo'ygan yaxshi. G'alati emasmi desalar, yo'q, endi tarelka bo'lmagandan keyin nima qilamiz endi? Is this now? Tak, yana olamiz. Buni qo'yamiz. Yeah, baby. Tak. Da, pastiga mevalarni qo'yamiz, keyin ustiga ana u non bilan yopib qo'yamiz. Shu sezilmasligi uchun. Sovib qolmadi, lekin sovib qolmadi, sovib qoldimi deb so'ramaydi, sovimadi. Mana. Top-toza zo'r. Perfect. Perfect. Yeah, baby. Come on, baby. Xola hidini sezganlar. Mani ovqatim, mani ovqatim. Yemishan u. Mani ovqatim. Sossa o'zi yemoqchi mani ovqatimni. Yo'q. Yeah. Mazali. Voy, dim yomon. Xo'p, mayli, azizlar. Manimcha bugungi video shu yergacha yetadi. Albatta, agarda videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa, unga like bosishni va kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Sizlar bilan har doimgidek Leon Gaming kanali bo'ldi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Joninglar sog' bo'lsin, boringlarga shukur do'stlar. Katta rahmat.